Assalomu alaykum. Boshlang'ich ingliz tili darslariga xush kelibsiz. Men Sherzodbek Rahmatov. Bugun biz tuhaf fe'lini shaxslarda tuslanishini ko'ramiz va ingliz tilida salomlashishni o'rganamiz. Tuhaf fe'li o'zbek tilida bor, bor bo'lmoq deb tarjima qilinadi. Tur shaxslarga qarab tuslanadi. I have, menda bor. You have, sizda bor. He has, unda bor. She has, unda bor. It has, unda bor. We have, bizda bor. You have, senda bor. They have, ularda bor. Ko'rib turganingizdek, you ham birlikda ham ko'plikda ishlatilishi mumkin. Interrogative so'roq shakli. So'roq shaklini yasashimizda yordamchi fe'l do does egadan oldinga qo'yiladi. Shaxslar bilan ishlatilishiga qarab do yoki does qo'yilishi kerak bo'ladi. Does faqat uchinchi shaxs birlikda he, she, itga qo'yiladi. Tarjima qilinayotgan paytda do does'lar tarjima qilinmaydi. Do I have? Menda bormi? Do you have? Sizda bormi? Does he yoki she yoki it have? Unda bormi? Do we have? Bizda bormi? Do you have? Sizda bormi? Do they have? Ularda bormi? E'tibor qiling. Does bilan savol qilayotganimizda have ga o'zgarish kerak. Masalan, he has a book. Unda kitob bor. Shu gapni so'roq qilayotgan paytimizda does ni ishlatamiz va he dan keyin has emas, have fe'li to'g'ri shakliga qaytishimiz kerak bo'ladi. Does he have a book? Tarzda yasaladi. Have'ning inkor shakli quyidagicha yasaladi. Negative inkor degan. Do does yordamida foydalanamiz va do does'dan keyin not inkor yuklamasi qo'yiladi. Va do not yoki does not holatda bo'ladi. Do not, does not qisqartirilishi mumkin. Don't yoki doesn't ga. Do not, don't ga, does not, doesn't ga qisqartirilishi mumkin. I don't have, menda yo'q. You don't have, senda yo'q. He, she, it doesn't have, unda yo'q. O'g'il bola, qiz bola va jonsiz narsalarni aytishda ishlatdik. We don't have, bizda yo'q. You don't have, sizda yo'q. They don't have, ularda yo'q. Quyidagi mashqni ko'rib chiqamiz. You a dog. Siz qaysi birini qo'ysangiz to'g'ri keladi. Do they have, you do they yoki does have, has have, I don't know. Xohlaganingizni qo'ysangiz bo'ladi. Demak, bu yerda to'g'ri javob you bilan have ishlatiladi. You have a dog. Bu yerda ham xuddi shunday. I have a dog. Bu yerda she bilan has ishlatiladi. She has a dog. He bilan has ishlatiladi. He has a dog. Jane has a book. Bu yerda so'roq belgisini ko'ryapmiz. Demak, so'roq gap tuzishimiz kerak. Do they have a house? Bu yerda inkor qilishimiz kerak. Not have turibdi. Demak, she doesn't have a hat. John and Tom
bu yerda ko'plik, ko'plik bo'lganligi uchun have qo'yamiz. John and Tom have a ball. John so'zini ustalarga has qo'ysak bo'ladi. Va oxirgisi the baby a bottle in his hands. Has qo'ysak to'g'ri kelar ekan. Mana hammasini ko'rdik. The baby has a bottle in his hands. You have a dog. Sizda it bor. I have a cat. Menda mushuk bor. She has a horse. Unda ot bor. He has a car. Unda mashina bor. Jane has a book. Jane da kitob bor. Do they have a house? Ularning uylari bormi? She doesn't have a hat. Uning shlyapasi yo'q. John and Tom have a ball. John va Tomning da to'p bor. The cat has a mouse. Mushukda sichqon bor. The baby has a bottle in his hands. Bolakayning qo'lida shisha idish bor. Salomlashish. Demak, keling salomlashishni ko'rib chiqamiz. Avval tanishishdan boshlaymiz. Ingliz tilida tanishishingiz uchun, demak, my name is, I come from, what's your name, where are you from? Kabi bo'ladi, iboralarni ishlatsangiz bo'ladi. My name is, mening ismim, I come from, men o'sha yerdanman. What's your name, sizning ismingiz nima? Where are you from, siz qayerdansiz? My name is Lola. Mening ismim Lola. I come from Tashkent. Men Toshkentdanman. Salomlash. Greetings. Salomlashish. Hello. Salom. Hi. Bu ham salom. Norasmiy holatda ishlatiladi. Shuningdek, kun qismlariga qarab good morning, good afternoon, good evening deb ham so'rashingiz mumkin. E'tibor bering. E'tibor bering, ingliz tilida ko'rishayotgan paytingiz kim bilandir. Ular juda ham xushmuomala xalq, sizni tanisa ham, tanimasa ham salom beradi. Lekin mana hello, hi kabi so'zlarni uncha ko'p ishlatishmaydi. Hi ishlatishi mumkin, masalan, yozuvlarda, lekin deyarli uncha emas. Good morning, good afternoon, good evening deyarli eshitmaysiz. Ular ko'rishayotgan payti odatda what's up ko'rishadi. Hey. Hey deb ko'rishi mumkin. Deb ko'rishi mumkin. Hey. Hey, what's up? Lekin yana ba'zi bir narsalarni kuzatyapman. Ular good morning ni ishlatilishi mumkin. Ertalab xayrli tong ma'nosida ishlatilishi mumkin. Good night, good morning kabi so'zlarni ishlatadi. Lekin good afternoon, good evening demaydi. Good morning ham ishlatadigan payti ba'zidan morning sir yoki morning ma'am kabi so'zlarni ishlatilishi mumkin. Good'ni ham tashlab ketib ishlatilishi mumkin. Ana shunga ham narsaga ham e'tibor qilishingiz kerak bo'ladi. Asosan what's up yoshlar o'rtasida mana shunaqa buni mana bunday talaffuz qilganini ham eshitganman. Lotincha yozib beraman. What's up? What's up? Mana shunday what's up faqat mana uni w bilan talaffuz etishadi. What's up deb aytishgan holati ham bor. Yoki mana bu holatni ham eshitganman. Demak sup agar urg'u berib ozgina urg'u berishadi sup sup deb aytishadi. Bu ham esingizdan chiqmasin do'stlar. O'zingizdan katta kishilar bilan albatta good morning deb salomlashsangiz bo'ladi yoki hello sir desangiz ham bo'ladi. Xato hisoblanmaydi. Hello sir deb so'rasangiz bo'ladi. Xayrlashish. Xayrlashishda ingliz tilida goodbye, bye, see you later, good night ishlatilishi mumkin. Good night odatda xayrli tun, bu kechqurun yoki kechasiz xayrlashayotganda ishlatiladi. Faqat rasmiy holatdagina goodbye ishlatiladi. Qolgani norasmiy do'stlaringiz bilan, tanishlaringiz bilan ishlatsangiz bo'ladi.
Bye bye, see you later kabi sözlerim bunlar odakta düzler ismini işletişiniz mümkün. Siz berilgan sözlerini okuyun, doğuşunuzu çıkarıp okuyun, telaffuz kılın. Albatta, İngiliz dilini rivojlantirishingiz uchun siz og'zaki ko'proq mashq qiling, og'zaki ayting. Sözlerini odatda ertalab yodlang, ertalab xotiraga yaxshi qo'llaning. Demek 10-15 minut her günü kaytarsanız o'sha sözler yodingizda qolib ketadi. Sözlerini mustahkamlash uchun mashqlarni ko'rib chiqamiz. Birinchi mashqda quyidagi yuqoridagi sözlerini o'zingiz bo'sh joyga qo'yib chiqishingiz kerak bo'ladi. Ikkinchi mashqda savol gaplar berilgan. What's your name? How old is she? What's she studying? Does she have any children? Where does she come from? Is she married? Where does she live? What's her nationality? Kabi so'zlar berilgan, siz bularni kabi gaplar berilgan, siz bularni o'zingiz o'zingizni chiqarib takrorlang va bularga savollarga javob bering. Yana bitta mashq, 3-chi mashq. Bu mashqni bajarishingiz uchun kalit so'zlarni o'ng tomonda berdim. Ana shu kalit so'zlarni mana shu kataqchadagi harflardan tuzishingiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda by so'zidan yasashingiz mumkin. Mana b, y, i so'zlarida harflaridan by so'zini yasashingiz mumkin. Shu bilan 4-darsimiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Sherzodbek Rahmatov bo'ldi.